Son 7 yılda işlep çıkarı gelkeler. Zil iş kozları gemene. Kokon bozorudan zilleri kurtat varamız. 2009 zekeler bana tayyor. 88 zekeler bana zil sonra gelkelerimiz gel. Toshkent Motorist'a juda katta yangi. Bundan tashqari Toshkent Motorist'a mikroavtobuslardan Jaksonra 21 o'rindiqli zavodskoy gaz va benzinlik, Jak Vitor 13 o'rindiqli benzinlik, Jak M4 11 o'rindiqli va Jak M3 Plus 9 o'rindiqli benzin mikroavtobuslarimiz ham kirib kelgan. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarimizga bog'laning. Bundan tashqari salonda elektromobillarimiz ham mavjud. Ularda ham katta skidkalar ketmoqda. Undan tashqari akalar, mana bu yerda ko'rasizlar, Gurzovoy texnikalar, spes texnikalar so'raganlarga 8 metr 11, xolos 18 tonnali bo'lgan FAF, Chakman, Hova, Hova Vishka, dubl kabinali hamma texnikalar kirib keladi. 2012 akalar mana. Xo'p, Isuzu so'ragan akalarimizga metani bor, 120 bittalik. Otkichiga ega Isuzu. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2023 yilda ishlab chiqarilgan Isuzu so'ragan akalarimizga mana zavodskoy metallisi, ya'ni CNG motor 2007 akalar mana gazel. Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Albatta Qo'qon mashina bozoridamiz. Gurzovoy texnikalardan so'ragan akalarimizga Isuzulardan, Zillardan iloji boricha syomka qilish harakatida bo'lyapman. Yoqsa like bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz. Biz ham iloji boricha ko'proq Gurzovoy texnikalar ko'rsatish harakatidamiz. Kun issiq, mashinalar juda ham kam chiqyapti. Endi iloji boricha syomkani ko'paytirish harakatidaman akalar. Hammaga omad tilaymiz, sog' bo'linglar. Prostamix. Prostamix mahsulotimiz to'rburchak va qora qutida joylashgan bo'ladi. U flakon idishda quyilgan bo'ladi. Bu mahsulotimiz bugungi kunda juda ham ko'plab erkaklarimizda uchrayotgan, ya'ni peshob holatida achishish yoki shunga o'xshash holatlarimizga foydali. Nima sababdan biz sizga Prostamix mahsulotimizni tavsiya etamiz? Negaki, bu mahsulotimiz alhamdulillah halol va 100% tabiiy mahsulotdan tayyorlangan. Bu mahsulotimizni sotib olishdan va buni ishlatishdan aslo qo'rqmang. Alhamdulillah barcha bizning mahsulotimiz ishonchli. Bizga ishonishingiz mumkin. 7 yilda ishlab chiqargan akalar. Zil iş kozlarga mana Qo'qon bozoridan zillar ko'rsatib boramiz. Bu samosval bas aka, to'g'ri? Bortavoy, ha? Xo'p. Oldi balon. Bir balonlar ko'rib olar ekanda, xullas aka. Ha, xolis balon qo'yib beramiz. Ko'rsatchi, xol. Holat xullas akalar. Üçte metan. Bu yoqda ham üçte. Kamiga yana ikkitaga ham joy bor ekan aka, orqasida metanga. Uzunligi qancha buni? 5 metr. 5 metr. Bortavoy akalar mana zil ish qozlariga. Ramalar. Ko'rolasiz akalar. Ichkarilar. Nech pul aka bu endi? 13 ming. 13 ming. Kami bor. Nech pulni ko'rdi aka bozorda? 11 mingga bergan o'zi. Ha, 11 ga berganingiz yo'q. 11 ga qo'shilsa sotiladi. Nech tonna oladi endi aka? 15-16 tonna yuklayapmiz o'zimiz. Ha, 15-16 tonna yuklayapsiz. Ramalar. Ramalari kerakadi? Telefon nomeringiz? 90lik. 055. 055. 43 42 raqam chiqib turadi. Qayerdagi bu aka? Qo'qon. Qo'qondagi. Dokumentida muammo yo'q. Yo'q. Sraz nomiga turadi, ha? Zadimoslari, karobkalari, motorlari joyidami? Motor 30mi? Ural motor, ha? Bo'ldi aka, qo'ng'iroq qilsangiz kelishib olasiz. 2009 akalar mana tayyor. Isuzu so'ragan akalarimizga tenti boridan, bortlisidan. Xolasa tentli, xolasa bortli qilib yuraveradi aka. Metani bor, 3 ta 100 talik. Valon endi
80% ha? Almashtirish hojati yo'q. 600 ming atrofida yurgan ha? Polilari, chix. Ha, 700 ming atrofida yurgan mana. Pollik chixollari magnitofon hamma qilib qo'yilgan. Ko'jagacha. Rasxot yo'q bunda hozir mashinada umuman. Metanni kuyib yuraveradi. Ha. Akkumulyator yangi. Bu 100 tali mi ekan uni? Kattaga o'xshaydi-ku. Uzunda, 100 tali uzun. Ha, uzunidan. Ha, mana kichkina to'g'ri. Mana. İkide bu yoqda, bitta u tarafida akalar. Bu zavodskoy yasalgan bas, aka. Zavodskoy 5 tonna mana. Tayyorlar kantlar bor. Ha, premyer keltirasizmi? Yo'q. Aha. Qara, bu gap to'g'ri ekan deysiz. Mana. Ay, bu yerda ham o'rni bor ekan, ha? Xoluvchilik ikkita qo'yib olsa bo'ladi ekan. Mana. İkkitadan metan. Xolasiz, mana bu yerda ham o'rni bor, 100 talik metan qo'yib olsangiz bo'ladi. 120 bittalik. 120 bittalik. Polilari, chexollar, mana. Mana. Qancha so'rayapsiz endi aka buni? 2009'ga 28 soruyapsiz. Kami bor. Nechi pulda ko'rdi aka bozorda bugun? Narx bo'lgan yo'q. Sorab-sorab ketilyapti aka. Lekin kelishtirib berasiz. Hech qanaqa rasvot qilmaydi olgandan keyin. Mana edi faqat, ha? Metanda 300, yengiroq yuk bo'lsa 350 atrofida yuraveradi. Telefon nomer? 91'lik 140 71 77 rakam çıkışıveradi. Maşın özü dinamizdi. Dokumentdan behijolat aka. Ertaga hali aqa yugur, baqa yugur bu narsa bo'lmaydi. Endi hali barakalar maşını özüm nomimda deb aqa borib, baqa borib hali daqa bo'ladi, o'shancha aytayman. Zadimoslari, karobkalari, moslar hamma yo'g'i joyida. Bo'ldi, qo'ng'iroq qilsa kelishaverasiz bo'lsa aka. Ha, yana bir narsa akalar, tepasi shtorka ekan. Yig'ishtiriladi ekan mana. Bu ham olol. Xolagan petda krandan yuk yuklagan bo'lsa ham tepasini ochib qo'yilaveradi. İşlep turgan maşında. Pardoz berilmagan hali. Endi pardoz berilsa qo'shiladi mossizda. Yo'q, lekin pardoz bermayman, o'zim bilmagan ekan. Ishlataman. Ha, o'zgur zovoyku deysizda. Bo'ldi aka. 88 aka mana, zil so'ragan akalarimizga. 31. Zil 31, ha? Xo'p. Motor 31 aka mana. Taglari yaxshi aka. Moy yoqmaydi. Motor rasxoti yo'q. Bo'ldi. Motor rasxoti yo'q. Polilari, chexollari mana, polni kolonkalar qo'yilgan kamiga akalar. Ko'raverasizlar. Mana. Tayyorlab qo'yilgan. Chiroyli qilib. O'zingiz meni yuribsizmi buni aka? Ha. Metallari bor aka, 2, 4, 6 ta. 6 ta temir metal. Taglari radiomoslar orqa bo'lmoqlar yangi ekan, ha, bu yerda 3 km yo'q, ha. Yangi mana taglari. Ushlash mumkin. Radiomoslami? Yo'q. Katta qo'y. Nimaligidan bu 20 tonna ko'taradiganlar qo'yilgan. Ha. Yo'q, kino qo'yildi. Haqiqiy yuk tosh, yuk tashiydi qanday? Bo'laveradi mana. Bu uzunligi qancha ekan buni? Uzunligi 4 metr chiqan? 1 2 3 4 5. Ha, Sardo. Ha, qara, buni yozyapti. Uzunligi nech metr ekan? Uzunligi qancha ekan bo'ldi? 4.5 metr. 4.5 metr, ha? Metanda bemalol 250 300 atrofida yuraveradi. Shunaqami? Yuraveradi. Siqqan to'kadi. Ertta mos, ertta nima? Ikkita silindr. Ikkita silindr. Ikki silindrli. Asab izat berishsa aka, kolonkalargacha qo'yib qo'yibsiz buni. Qani bitta motorni ham ko'ravering endi aka. Resurslar qo'shtirib, u yukka moslangan holatda turibdi. Chiroqlar yonadi hammasi aka. Ana aka. Motor qismlari. Ovori detallari ham kelyapsizlar. Nechta so'rayapsiz? 18.
18 bin. Kami bor. Kami bor, kelishamiz. Qancha qilishdi aka buni? Endi keldik. Birinchi bozor. Birinchi bozor. Hali narx bo'lgan yo'q. Yo'q. Kelishtir berasiz lekin 18 dan tushib beriladi. Mashinasi ustiga ham kelishaveramizmi? Mashinasi bo'lsa ustiga kelishaveramizmi? Kobol Gentra shunga o'xshagan yangiroq bo'lsa holatiga qarab kelishaveradi. Telefon nomer. 77lik 078 26 raqam chiqib turadi. Kelishilgan holatda sotiladi xudo xolasa. Endi 18 ming deganingiz bilan balki kamini qilib berasiz, to'g'rimi aka? Kelishamiz, telefoningiz. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Aloqa chiqsa qayerdiki? Bo'ydan. Bo'ydan aka. Xo'p, o'zlanaversin. 2007 akalar mana gazel. Bortlisi ekanda bu, ha, bunaqa. Balandlisi. Telt qo'yib olsa bo'ldi ekan tepasiga yopilar ekan. Motor çek ara. Afsona geç kaldı mı ki? Afsona tıbı geç kaldı ki. Buldu, buldu, buldu bana. Alolar, yakışı ekeler. Gezel biznes, sonra ekelerimiz ge. Uliler gülün ge bana, çikolları bor. Magnetofon sonra geller ge, kalonka sonra geller ge. Üç kişi benim alak etersiz. Gezel'e benim alak, 2,5 tonla, 4 tonla geç ola dedi. Lekin minimalde 2,5 tonla. Bana. Taglari, ramasi mana. Qo'shimcha radiator tagida mana. Qo'shimchasiga ham radiator, ya'ni qizigan paytda radiatorni yoqib olaverasiz, ya'ni qo'shib olaveradi radiatorda. Ayga. Motor qanaqa buni? 3 kilovatt, ZMZ. ZMZ motor, ha? 105. Ha, qatta bitta tent tossa bo'ldi ekan aka bunga. Tepasiga bitta tent taqib olasizlar, bo'ldi. Furgon bo'ladi, qo'yadi akalar. Metanda qancha yuradi aka? Ana. Ikkiz 23 ming yurgan ekan. Men ochalmadim u. Zimizi motor. Ustunovka metan. Motor rasxodi yo'q. Yo'q. Nechta so'rayapsiz aka? 8,5 mingda o'tib beraman. 8,5 ming o'tib berasiz. Ramalari butun aka, ha? 53 rama, butun qo'yilgan. Ha, 53 rama. Terilgan. 8,5 ming dollar kami bor. Qanchani ko'rdi aka? 8,2 qilish. 8,200 dollar narx qilishdi. Ozgina qo'ysa sotib yuborasiz ekanda aka, ha? Metanda qancha yuryapti? Metan 300 km. 300 yuraveradi. Ha, qishda 270 km. Demak, 200 talikda 300 km bemalol yuradi. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 90lik. 305. 305. 69-84 raqam chiqishaveradi. Motor mos, korobka, zadi mos, hamma yo'g'i joyda aka, ha? Bo'ldi. Qayerdagi mashina? Dang'ara. Dang'araniki. Xo'p aka, o'zingiz bersin. 2012 akalar mana. Xo'p, Isuzu so'ragan akalarimizga metani bor, 120 bittalik qotkichiga ega Isuzu. Mana buni qaranglar, ventilyatorlar ishlayapti. Xo'p, chexollari, tepalariga pulilar. Eshitdik dedim bu ham aka. Mana. Qancha yurgan aka bu? 624 ming yurgan mashina. Kolonkalarigacha qo'yib qo'yibsiz. Shunday ketadi, ha, komplekt aka, ha? Hech narsasi olinmaydi. Mana. Risollar qo'shilganmi orqaga? Tayyor aka. Qo'shimcha radiator. 2ta metan bu yoqda, 2ta u yoqda, 4ta. 100talik, 400-450 atrofda yuraveradi aka. Zapaskasi ham bor aka mana. Qizigan paytda albatta pervalga chiqishda bitta radiatorni qo'shib olasiz, ketaverasiz qo'shimchasiga. Yuki bor shekilda aka. O qulib qolgan deyman-da. Mana shu holat. Mana. Nima rasxoti bor hozir aka bu? Rasxoti yo'qmi? Yo'q. Zapaska bor, rasxoti yo'q. U yoqda, bu yoqda metan. Temir. Mana, motor qilaman demaydi. Motorni qo'ygansiz bahorda.
Akam o yaxshi o'tyapti mi? Issiqda aylantirmaydi ha. Salqin joyda salqin. Bugun yomon istayapti-ku. Nech pul so'rayapsiz aka buni? 2000 nech edi? 2012 28000 dollar so'rayapti akalar mana. Minorman akalarimiz bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar. Menimcha yaxshi narx aytibdi. Kamini qilib berasiz kamiga, ha? 5000 dollar banki ham bor. Xohlasa banki ham bor 5000 dollar. Yetmaganini o'zi bankini yopib olaveradi. Bo'ldi. Telefon nomer? Dokument tamomi yo'q. Telefon nomer? 94. 94lik 276 41 55 raqamiga chiqishaveradi. Kelishtiramiz. Qayerdiki bu aka? 300 mashinasi mana. Dokumentda muammo yo'q. Bo'ldi aka. Qo'ng'iroq qilishga kelishaverasiz. 2006-yilda ishlab chiqarilgan akalar. Isuzu so'raganlarga avtobusda yig'ilgan aka. Avtobus yig'ilgan. 150 talimi bu? 2ta. 300 talik. Furgon akalar. Kakvoloji Isuzuni yukini oladi aka. Koja sidinalari poli qilingan mana. Holatlari. Minarmon insonlar bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar. Narxini albatta kelishtirib beradi. Motor ham Isuzu emas ekan. Avtobusni motori. 150 talik. 2ta. Mana. Yes. Tepasi ochiqmi aka buni? Tepasi ochiq, yopiq ha? Tepa. Ha, termos. Mana. Ko'ringlar, taglari ham yaxshi, baquvvat, ramasi butun. Avtobusga terilgan ekan akalar. 2ta 150 talik temir baloni bor. Mana ko'rinishlari. Mana. Minarmon insonlar aloqaga chiqaverasizlar akalar. Narxini kelishtirib beradi. Qancha so'rayapsiz aka? 18000 so'rayapti. 18000 dollar kami bor. Qancha qilishdi bozor? Bozor endi so'rayapti. So'rab-so'rab ketilyapti, ha? Chipchi yetmasa kutib berasizmi? Iloji bo'lsa naqd talay. Ha, faqat naqd pulga. Naqd pulga tushib beriladi. Tushib beriladi. Telefon nomer? 90lik. 942. 47 46 raqamiga mana akalar qo'ng'iroq qilaverasizlar. Hozir olgandan keyin nima rasul qiladi aka? Metan kuyo xolos. Yo, endi motor, korobka, zadi emas, bular joyda. Ha, yurib turgan, o'zingiz minib yurgan mashina. Ha, shu holat, mashina ko'rib olardi. Bo'ldi, ustaga borib, xolagan joyini tekshirtirib olaveradi, xohlasa. Endi buni kraskasini tekshirtirmaydi-yu o'zi, to'g'rimi aka? Xo'p, motorlarga yaxshi deyapsiz, zadi emas, yaxshi deyapsiz. 5 tonna bemalol olib ketilaveradi. Endi dokumentda shunday bo'ladi-yu, masalan. Bo'ldi, qayerdagi mashina aka? Uch ko'prikdagi mashinasi ekan mana. Barterga ham kelishaveramizmi? Deb bu mashinalarga holatiga qarab kelishaveradi. Bo'ldi aka, aloqaga chiqishadi. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2023-yilda ishlab chiqarilgan Isuzu so'ragan akalarimizga mana zavodskoy metallisi, ya'ni CNG motor zavodskoy metallisi ko'rsatamiz mana. Bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Yaltillab ketdi bu, hali yangi ekanda qancha yurgan aka bu? 12000 yurgan. 12000? Konditsioner ishlaydimi? Ishlaydi. Bularda chiqqanda endi, ha? Konditsionerlar akalar mana so'raganlarga o'sha zavodskoyda 150 bu yoqda 150 u yoqda akalar mana zavodskoy tayyor CNG motor Isuzu 12000 yurgan ekan adashmasam hidini qarang aka mana ichkarisi. Ikkita chiroq. Yuk yukladingizmi aka bunga? Mana shilingan shunikimi? Mana. Ikkita 150 talik, 300-350 atrofida yursa kerak menimcha mana. Lex konditsionerli, ya'ni konditsioneri borida.
zavodskoychi, xol pullik qolgan joylari. Mana. Nech pul endi aka bu? 61 ming so'rayapti. 61 ming. Kami bor? Qancha so'rashdi aka buni? Hozir keldik. Birinchi bozor. Hali narx bo'lgan yo'q. Mashinasi ustiga ham kelishaveramizmi? Telefon nomeringiz? 91lik. 698. 00 94. Qayerda ekan aka mashina? Bog'dodniki. Endi bu boshqa motor patorni so'rash kerak, o'zi yangi ekan. 12 ming yurgan dedingizmi? 12 ming kilometr yurgan ekan, xolos. Moyni almashtirib qo'ygansiz xolos buni, ha? Shunda. Balonlar ham radnoy holatida. Bo'ldi, qo'ng'iroq qilishga kelishib olasiz aka. Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Albatta. Qo'qon mashina bozoridamiz. Gurzovoy texnikalardan so'ragan ekanlarimizga Isuzilardan, Zillardan iloji boricha syomka qilish harakatida bo'lyapman. Yo'qsa like bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Biz ham iloji boricha ko'proq gurzovoy texnikalar ko'rsatish harakatidamiz. Kun issiq, mashinalar juda ham kam chiqyapti. Endi iloji boricha syomkani ko'paytirish harakatidaman akalar. Hammaga omad tilaymiz, sog' bo'linglar.